Tesla kullandı, bir katar işler amelge aşırıldı bu arada. Ben de tanımlaşımdan işte Tesla olmuş bu içe. Neyi şu bulan bir gelikte, bana hudutlarda kurup yine tuvalarda kule yapmış, hudutlarda faaliyet bulan tanışı yapmış. Akseriyet hallarda parça vazifeler bölüm hatun kızlar, aile ve hatun kızlar bölümünü müzge yüklediler. Qandolatchilik, sartaroshlik, tikish bichish, quroqchilik, hunarmandchilik va baliqchilik singari yo'nalishlarda o'z bilimlarini oshirib, kasb tomonida istiqomat qiluvchi xotin-qizlar o'z-o'zlarini band qilishmoqda. Yig'ilishda mahalla faollarining oldiga qo'yilgan o'sha farmon doirasida oldiga qo'yilgan vazifalar, ularning vazifalari nimadan iboratligi va ushbu vazifalar ijrosi qay tartibda amalga oshirilayotganligi, qo'yilayotgan yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar va erishilayotgan yutuqlar haqida muhokama bo'lib o'tdi. Bunda sektor rahbarlari ishtirok etdi. Sektor rahbarlari bilan yo'lga qo'yilayotgan hamkorliklar va o'sha 22 ta tashkilot va korxonalar bilan birgalikda xotin-qizlarni ishlash, tizimli ishlash yo'nalishlari muhokama etib olindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 7-mart kuni imzolangan oila va xotin-qizlarni tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlarni yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida belgilangan vazifalar ijrosini o'rganish maqsadida Prezident administratsiyasi tomonidan hududlarga biriktirilgan respublika ishchi guruhi kasbi tomonida yig'ilish o'tkazdi. Mutasaddi tashkilotlarimiz bu narsaga aksariyati yuzaki qaramoqda. Farmon bilan tanishmagan ko'pisi, ularga vazifa yuklatilgan bo'lsa ham, 7-martdan hali bugun kungacha ko'pchilik mutasaddilarimiz, mas'ullar, tuman rahbarlari ushbu farmonning nozil mohiyati bilan tanishmagan. Muloqotda so'zga chiqqanlarning ma'lumotlariga ko'ra, mazkur hududda 2300 nafar ishsiz ayollar qatlami bo'lib, hozirda ularni ham yumush bilan band qilish choralari ko'rilayotgani aytib o'tildi. 2300tasi ishsiz xotin-qizlar, bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. 600ga yaqin xotin-qizlarni kasb-hunarga o'qitish bo'yicha mana markazlarga, o'quv markazlariga yo'naltirganmiz. Bu bo'yicha o'qish ishlari olib borilib, qo'llariga tegishli sertifikatlarni olib, o'zlari g'ashlik bo'yicha o'zini o'zi band qilib yopdi. Ishchi guruh tomonidan xotin-qizlar bilan bog'liq hamda oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi holatlar, ularning oldini olish borasidagi mutasaddi tashkilotlarning o'zaro hamkorligini yanada kuchaytirish masalalari muhokama etildi. Muammolarga yechim izlash choralari ko'rildi.